Endi trapetsiyaga doir matnli masallarni ko'rib chiqamiz. Quyidagi masallarni o'rganib chiqamiz. Birinchi masala. Trapetsiya o'rta chizig'i 9 ga, asoslaridan biri ikkinchisidan 6 ga qisqa. Trapetsiya katta asosini toping. Endi trapetsiya chizamiz. Tengyorlik deyilmagan, tengyorlik emas qilib ixtiyoringiz chizamiz. O'rta chizig'i 9 ga teng. Yon tomonlarini o'rtalarini tutashtiruvchi kesimni trapetsiyaning o'rta chizig'i deyiladi va bu 9 ga teng ekan. Asoslaridan biri ikkinchisidan 6 ga qisqa. Demak, asoslarini A va B desek, bu holda B teng A minus 6. Demak, katta asosdan bu 6 ga qisqa. Mana demak, berilganlarni biz chizmada, rasmda ifodaladik. Mana tengliklarni yozdik. Endi nimani topish kerak? Trapetsiya katta asosini toping. Demak, A ni topish kerak ekan. A ni topamiz. Hop, trapetsiyaning o'rta chizig'i asoslar yig'indisining yarmiga teng. Ya'ni A plus B taqsim 2 demak 9 ga teng ekan. 2 ga ko'paytirsak A plus B teng 18 ekani kelib chiqadi. Demak, A va B ga nisbatan ikkita tenglamaga egamiz. Bittasi mana bu tenglama, bittasi mana bu tenglama. Agar B ning o'rniga A minus 6 ni olib kelib qo'ysak, bu holda A qo'shuv A minus 6 teng 18. Tenglikni hosil qilamiz. Bundan 2A teng 24. Undan esa A teng 12 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib javob trapetsiyaning katta asosi A 12 ga teng. Navbatdagi masalaga o'tamiz. Tengyorlik trapetsiya asoslari 6 va 18 ga, diagonali 12 ga teng. Diagonallar kesish nuqtasida diagonallarning kesish nuqtasida diagonal qanday kesimlarga bo'linadi? Hop, bitta trapetsiya chizamiz. Tengyorlik trapetsiya ekan. Yon tomonlari teng. Tengyorlik trapetsiya asoslari 6 va 18 ga teng ekan. Katta asos 18, kichik asos 6 ga teng. Hop, diagonali 12 ga teng. Mana diagonalni chizamiz. 12 ga teng. Diagonallar kesish nuqtasida, ya'ni ikkita diagonal kesishadi. Mana kesish nuqtasi. Diagonal qanday kesimlarga bo'linadi? Ya'ni diagonal qanday kesimlarga bo'linadi? Mana bu ikkita kesimni topishimiz kerak ekan. Hop, masalani ichiga o'tamiz. Bu yerda hal qiluvchi rol o'ynaydigan qoida mana bu ikkita uchburchakning o'xshashligi. Mana bu kichik uchburchak, mana bu katta uchburchakka o'xshash bo'ladi. 18 ga mos tomon 6 ga teng bo'lgan tomon bo'ladi. 18 ga 6 mos keladi. O'xshash bo'lganligi uchun agar mana buni P bilan belgilasak, mana bu kesmani P1 bilan belgilasak, kesma P1, P, ya'ni diagonal P va P1 kesmalariga ajratilyapti. U holda P taqsim P1 P taqsim P1 18 taqsim 6 ga teng. Bu ham teng 3 ga teng ekan. Hop, ikkinchi tenglama P ni P1 ga qo'shsak, bu diagonal kelib chiqadi. Diagonal 12 ga teng. P qo'shuv P1 teng 12. Ha, tenglamalar sistemasi hosil qildik. Buni P va P1 ni topamiz. Birinchi tenglikdan P ni topsak, P teng 3P1 ekani kelib chiqadi. Buni ikkinchi tenglikka olib borib qo'ysak, 3P1 qo'shuv P1 teng 12. Undan 4P1 teng 12 ekani kelib chiqadi. Undan esa P1 teng 4 ga bo'lsak 3 ekanini hosil qilamiz. Demak, P1 kesimi 3 ga teng ekan. U holda P kesimi 12 dan 3 ni ayirsak 9 bo'ladi. Shunday qilib javob
trapeziyanın diagonali 9 ve 3'ge teyin bölgen kesmelerge ajralarken, bölünürken. Navbatdagi masalaga o'tamiz. Tengyonli trapeziyanın diagonali onun yon tomoniga perpendikulyar. Trapeziya uchidan tushirilgan balandligi katta asosni 9 va 4 va 9 ga teng kesmalarga ajratadi. Trapeziya balandligini toping. Hop, trapeziya chizishni boshlaymiz. Yon tomoni trapeziyaning diagonali uning yon tomoniga perpendikulyar. Shunga perpendikulyar qilib chizishga harakat qilamiz. Demak, mana 90 gradus. Bunlar bulsun tengyonli trapeziya. Yon tomoniga ham e'tibor beramiz. Tengyonli trapeziya bo'lsin shu. Perpendikulyar yon tomonlari teng. Uchidan tushirilgan balandligi, hop, mana bu uchidan balandlik tushiraylik. 4 va 9 ga teng kesmalarga ajratadi. Demak, mana bu kesma 4 ga teng. Kesma 4 ga teng, mana bu kesma 9 ga teng ekan. Trapeziya balandligini toping. H'ni toping. H'ni topamiz. Endi masalani ichiga o'tamiz. Mana bu to'g'ri burchakli uchburchak ekan. Diagonal va yon tomon perpendikulyar. Demak, mana bu burchak 90 gradus. Demak, to'g'ri burchakli uchburchak ekan. To'g'ri burchakli uchburchakning balandligi gipotenuzaga, mana bu gipotenuza ekan, u uchburchakda. Gipotenuzaga tushirilgan balandligi gipotenuzadan 4 va 9 ga teng bo'lgan kesmalarga ajratyapti. U holda h'ni topishimiz mumkin. Mana bunday formula bor edi. H kvadrat teng 4 ko'paytiruv 9. Ya'ni mana bu kesmalarni ko'paytmasi balandlikning kvadratiga teng. Bundan ildiz chiqaradigan bo'lsak, h teng 2 ko'paytiruv 3 teng 6 ekani kelib chiqadi. Shunday qilib trapeziyaning balandligi 6 ga teng.